assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz boshlashdan oldin katta iltimos meni ko'rayotgan bo'lsangiz podpiskani bosinglar podpiska bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi iltimos shuni bosib qo'yinglar hamyurtlarimiz diqqatiga endi siz rossiyaning moskva sankt peterburg krasnodar va novosibirsk shaharlaridan o'zbekistonga davlat tomonidan qo'yilgan har kunlik reyslar orqali ishonchli arzon va qulay avtobuslarda yetib olishingiz mumkin bundan tashqari Granitsa kirdi chiqit xizmatlarimiz ham mavjud to'liq ma'lumotlarni ekrandagi telefon raqamlari orqali bilib olishingiz mumkin diqqat tezkor noxush xabar rossiyada yana o'zbekistonlik migrant ayol 8 yilga qamaldi rossiyada narkotik sotgan o'zbekistonlik migrant ayol 8 yilga qamaldi 2024 yilning bahorida sudlanuvchi ayol noma'lum shaxs bilan til biriktirib moskva viloyatida 210 yuz gram og'irlikdagi gerainning ulgurchi partiyasini olgan shundan so'ng ularni qismlarga bo'lib taqsimlagan va Balashvadagi Safinskiy ko'chasida turli joylarga ge yashirgan keyinchalik esa huquq tartibot idoralari xodimlari uni payqab qolgan va yashirishga ulgurmagan 204 gram giyohvand modda bilan qo'lga olgan tergov jarayonida aniqlanishicha ayol boshqa odamlarning bank kartalaridan foydalangan holda tovarlarni sotish uchun olingan pulni o'z ehtiyojlari yo'lida sarflab yuborgan ayblanuvchi 200 yuz ming rubl miqdorda summani qonuniylashtirishga muvaffaq bo'lgan mazkur fuqaro aybdor deb topilib 8 yilga ozodlikdan mahrum etilgan jazoni umumiy rejimli koloniyada o'tash belgilangan rossiyada ishlab yurgan barcha aka uka singillarimizdan iltimos qilamiz bunaqa noma'qbul ishlarni qilmasligilarni videoga layk like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang rossiyadagi inson yangiliklarini birinchilardan bo'lib bizning kanalimiz orqali doimiy ravishda kuzatib borishingiz mumkin e'tiboringiz uchun kattakon rahmat